Salom do'stlar, sizdan Dahshat MMA kanali. Hozirgi videoda UFC MMA olamidagi eng oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Video tarqalish uchun bitta Dahshat like bosing. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Kelinglar Dahshat armiyasi bu haftani o'zida 400 mingta qilamiz. Hammaga ishondim, rahmat. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar, matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Aljamain Sterling sobiq chempion CJ Dillashovni mag'lub qilgandan keyin ushbu gaplarni aytib o'tdi. Men his qilgan narsani his qilmoqdaman. CJ uni yelkasi chiqib ketgani haqida gapirgandi. U ikkita operatsiya o'tkazgan ekan. Men uni yiqitdim va ko'rdimki, uni yelkasi takdownni oldin sustav ichida edi. Men uni yo'q qildim. Ustida bo'ldim, qo'lini yo'q qildim. Buni xohlagancha gapirishingiz mumkin. Unda travma bo'lganiga ishongim kelmayapti. U xohlagancha gapirish mumkin, ammo bu uni jangini yaxshi qilib qo'ymaydi, deb aytib bo'ldi Funkmaster. Elikda Yan va Dillashov jangi bo'lsa, kerak Sterling bo'lsa, O'Malley bilan jang qiladi. Menimcha ikkisi ham qiziqarli jang, do'stlar, bu haqda nima deb o'ylaysiz? UFC prezidenti Dana White bo'lsa, Islam Makhachev va Oliveira jangida hayratda ekanligi haqida gapirib berdi. Hayratlanarlisi, men butun hafta aytar edim, ya'ni bizni dunyodagi eng zo'r jangchilarni jangi kutmoqda deb. O'zlarini cho'qqilarida bo'lgan jangchilar deb. Maktagon ko'tarilganimda Habib menga aytdi, "Men senga aytdim-ku, Islam dunyodagi hammadan yaxshi deb aytgandim-ku" deb aytdi. Bollar, men aytmoqchi bo'lgan narsa, Oliveirani mag'lub qilish bu boshqa, ammo Islam Makhachev qilgandagi g'alaba qilish bu umuman boshqa narsa. U buni juda tez qildi. Bugun Islam juda ham zo'r ko'rindi. Eng katta savol u ham bosimni qanday ushlashdi edi va hamma 100% bu narsani ushladi. Elikda Volkanovski keyingisi bo'ladi va bu narsa mana hayratga solmoqda. Bizni qo'limizda yana super jang deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Shon O'Malley bo'lsa, o'zini Piotr Yan'dan g'alabasiga shunday fikr bildirdi. Mani yoshim 28 ga to'lmoqda va bu sportda juda ham ko'p vaqt bo'lmoqchiman. Odamlar men chempion bo'lishimni xohlaydilar va bu narsa ertami kechmi bo'ladi. Piotr mani oyog'im yurib yerga o'tkazardi. Men bo'lsam g'olib bo'ldim. Shunga men hammaga javob bermoqchiman. Men boshqa ko'p zarba o'tkazmoqchi emasman. Bu sog'liq uchun yaxshi emas. Boshqa zarba o'tkazib, keyin bosh og'riganda qiynalish bu juda ham qiyin narsa. Aksincha o'sha vaziyatdan chiqib ketib, men zarba o'tkazmasligim kerak edi. Ammo boshqa tomondan bu g'alaba zo'r bo'ladi. Chunki men o'zimni martligimni ko'rsatdim. Men jismonan va ruhan oldin bormagan joyimga borishim kerak edi va bunday narsalar bo'ladi deb aytib o'tdi Shon O'Malley. Do'stlar, hattoki Shon O'Malley ham o'zini g'alabasiga ishonmagandek ko'rinadi. Shaxsan men uchun bu jangda Piotr Yan g'olib bo'ldi, lekin bu jangni faqatgina hakamlar qaror chiqarishdi. Shu sababdan bu yerda Shon O'Malleyning aybi yo'q. Ikkisiga ham respekt, ikkisiga ham hurmatimiz bo'lsin. Kecha esingizda bo'lsa, Abubakar Nurmagomedov va Hamzat Chimayev urushib ketgandi. Bu haqda videolar qilgandim. Bu videoda ko'rishimiz mumkinki, Hamzat Abubakar oldiga keladi va so'rashadi. Undan keyin Abubakar nima deb aytadi, undan keyin Hamzat qaytadi va qo'lini berib hammasini tushuntirmoqchi bo'ladi. Undan keyin bu ishkal boshlanib ketdi. Endi ular allaqachon yarashib olishdi. Bu haqda shaxs Ramzan Qodirov xabar berdi va bu vaziyatni yaxshi hal qilgani haqida gapirib berdi. Bundan tashqari internetda rasmlar paydo bo'ldi. Kanalimizdagi bundan bitta oldingi videoni ko'rsangiz, u yerda Habib Nurmagomedov ham nutqi bor. Kecha tezkorlik bilan tarjima qilganmiz. Albatta, do'stlar, musulmonlar orasida har doim shunday oqibat bo'lishini xohlagan bo'lardim. Bu haqda do'stlar o'zingizning fikringizni bildiring. Endi bo'lsa asosiy xabar, an'anaga ko'ra UFC 280 turnirida jangchilar qancha pul topgani haqida gaplashamiz. Muhammad Mukayev 37 ming dollar, Malcolm Gordon 27 ming dollar, Kayo Baralyo 24 ming dollar, Mahmud Murodov 33 ming dollar, Belal Muhammad 366 ming dollar, Sean Brady 50 ming dollar, Benil Darish 310 ming dollar, Mateusz Gamrot 80 ming dollar, Shon O'Malley 465 ming dollar, Piotr Yan 270 ming dollar, Aljamain Sterling 570 ming dollar, CJ Dillashov 120 ming dollar, Islam Makhachev 1 million 32 ming dollar, Charles Oliveira 1 million 292 ming dollar. Albatta, do'stlar, an'anaga ko'ra yana o'sha savolni beraman. Jangchilar bu olgan pullari arziydimi yo'qmi? Aynan har bir dahshat armiyasini bu xabarga fikrlarini pastda o'qiyman. Bundan tashqari, video yoqqan bo'lsa like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar do'stlar. Hammalarga katta rahmat.